Assalomu alaykum. Ushbu videorolik tarqalishi uchun maksimal darajada qo'llab-quvvatlashlarini so'rayman. Kuni kecha internet tarmoqlarida shimoldagi qo'shnimiz Rossiya siyosatchilaridan birini navbatdagi takabburona chiqishini ko'rdim. Ular ochiqchasiga endi navbat O'rta Osiyoga biz bu yerga kiramiz degan ma'noda po'pisa qildilar. Bu so'zlar qattiq o'yin emas. Bu meni vatanim, bu meni onam, bu meni tuprog'imga belgilangan taqiqdir. Men oddiy o'zbek yigiti, shu yurtni tuzini yeb, suv bilan ulg'aygan o'g'lon sifatida jim tura olmadim. Va bugun muhtaram prezidentimizga hamda butun xalqimizga, o'zbek o'g'lonlariga, o'zbek erkakman degan inson borki, hammasiga murojaat qilmoqchiman. Biz tinchliksevar xalqmiz. Lekin unutib qo'ymang, qo'rqoq emasmiz. Tarix guvoh. O'zbek xalqi hech qachon birovni joyiga ko'z olaytirmagan. Biz mehmondo'st, bag'ri keng va tinchlikni sevuvchi millatmiz. Ammo kimdir bizni kamtarligimizni ojizlik deb bilsa, qattiq yanglishadi. Bugun dunyoda nimalar bo'layotganligini ko'rib turibmiz. Qo'shni davlatda safarbarlik, ya'ni o'sha mobilizatsiya e'lon qilinganda butun dunyo ko'rdi. Minglab erkaklar vatanni himoya qilish o'rniga jonlarini xovchlab Ivanjonlar granitsaga, aeroportlarga yugurdilar. Ular o'z yurtidan qochdi. Hurmatli prezident, men sizga oliy bosh qo'mondonimizga yuzlanib aytaman. Biz o'sha qochqinlarga o'xshamaymiz. Agar ertaga vatan boshiga ish tushsa, agar yurt sarhadlariga yov ko'z olaytirsa, biz o'zbek yigitlari chegaraga qarab qochmaymiz. Biz boshqa yovga qarshi ko'krak kerib chegaraga qarab boramiz. Sizdan iltimosimiz va so'rovimiz bitta. Xavf tug'ilganda bizga ishoning. Bizga imkon bering. Kerak bo'lsa, qo'limizga qurol bering. Biz vatan uchun, shu muqaddas tuproq uchun, oilamiz va or-nomusimiz uchun jon berishga tayyormiz. Amir Temur va Jaloliddin Manguberdi avlodimiz. Tomirimizda dunyoni titratgan sohib qurollarni qoni oqyapti. Bizda ularga qaraganda bizda nomus bor. Bizda g'urur bor. Biz uchun vatan ostonadan boshlanadi. Vatanni tashlab ketish o'limdan ham og'ir isnodli ish. Ba'zi siyosatchilar o'zlarini imperiya orzularini ro'yobga chiqarish uchun O'rta Osiyoni nishon qilmoqchi bo'lsalar, shuni bilsinlarki, bu yerda ularni gullar emas, balki o'zlarini jonlaridan tuyganlari kesillar, kutoladi, mard o'g'lonlar temir musht bilan. Hey o'zbek o'g'loni, vaqt keldi. Hushyor bo'l. Biz urushni istamaymiz, lekin bizni majbur qilishsa, tariximizni qaytadan tiklashga qodirmiz. Biz birlashamiz. Prezidentimiz atrofida temir musht bo'lib jipslashimiz kerak. Biz qochmaymiz. Biz himoya qilamiz. Biz yengamiz. Chunki haqiqat biz tomonda. Vatan bizniki. O'zbekiston bu bizning jonimiz. O'zbekistonni esa sotilmaydi va tashlab ketilmaydi hech qachon.